Poytaxtımızda xalqaro taqqoslashlar dasturiga bag'ishlangan xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Unda ta'kidlanishicha, ushbu dastur dunyoning ko'plab davlatlari statistika idoralarini birlashtiradi. Uning doirasida milliy valyutalarning xarid qobiliyati, paritetini hisoblash va yalpi ichki mahsulotni xalqaro darajada hamda mamlakatlar aro taqqoslash ishlari amalga oshiriladi. Konferensiyada mustaqil davlatlar hamdo'stligi statistika qo'mitasi hamda hamdo'stlik mamlakatlari statistika idoralarining soha bo'yicha mutaxassislari ishtirok etdi. Mamlakatimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining statistika sohasidagi muhim va keng qamrovli tadbirlaridan biri hisoblangan hamda doimiy amalga oshirilib boriladigan xalqaro taqqoslashlar dasturining global bosqichida rasman ilk bor ishtirok etmoqda. Bugungi uchrashuv kelasi 2024-yilda boshlanadigan global xalqaro taqqoslash dasturining navbatdagi bosqichiga tayyorgarlik ko'rishga bag'ishlangan. Shuning uchun biz barcha mamlakatlar yig'ildik va birgalikda istiqboldagi rejalarni muhokama qilmoqdamiz. O'zbekiston bu ishda, aniqroq aytadigan bo'lsam, 2017-yildan boshlab ishtirok etib kelmoqda. Ammo u faol ravishda tajriba orttirib, o'z salohiyatini namoyon qila olyapti. Ma'lumot uchun, xalqaro taqqoslash natijalaridan mamlakatlarning umumiy iqtisodiy rivojlanish darajasi va aholi turmush farovonligini baholash, milliy iqtisodiyotlar salohiyati va samaradorligini aniqlash hamda o'zaro taqqoslash, moliyaviy imkoniyatlarini tahlil qilish, mamlakatlarga xalqaro yordam berish bo'yicha qarorlar qabul qilish kabi muhim maqsadlarda foydalaniladi. Konferensiya davomida xalqaro taqqoslashlar dasturining o'tkazilgan global bosqichi yakunlari sarhisob qilindi. Shu bilan birga kelgusidagi global raundning tashkiliy masalalari muhokama qilindi. Birinchi navbatda iqtisodiyotimizning rivojlanishi to'g'risidagi statistik ko'rsatkichlar ko'lamini xalqaro darajada taqqoslash va tahlil qilish imkoniyati kengaytiriladi. Milliy hisoblar ko'rsatkichlar va narxlar statistikasi bo'yicha xalqaro standartlar, shu jumladan milliy statistika amaliyotiga xalqaro tasdiqlash tizimi joriy etiladi. Mamlakatimizning investitsion jozibadorligini oshirish va xalqaro maydondagi nufuzini mustahkamlashga xizmat qiladi deb o'ylayman.